o'z qobig'ida yashaydigan sizni o'zini ham biroz qo'rqitadigan o'z qobig'i bilan hammadan uzoqlashib bitta joyda hissiyotlarsiz yashaydigan insonlarni <inhale> In bir so'z bilan aytganda shizoid shaxs buzilishlari deb ataymiz shizoid shaxs buzilishi xuddi mana shu yigitni ko'ngliga hayotiga kiraolmasdan u bilan munosabat tuza tuzolmasdan jig'iberon bo'lib uni hissiyotlarini olmasdan yashayotgan mana shu qizni o'rnida uning onasi uning opasi uning ustozi ham bo'lishi mumkin shizoid shaxs buzilishlari o'zini qobig'ida munosabatlardan uzoqda jamiyatdan yakkalangan holda insonlar bilan hissiyot almashinuvidan insonlar bilan muloqot almashinuvidan insonlar bilan jamiyat bilan hamkorlikdan uzilib o'zi bilan o'zi Uzib. yashashni yaxshi ko'radigan insonlarni shizoid shaxs buzilishi deb ataymiz bularda affektiv buzilishlar ya'ni bularni kayfiyati bularni insonlarga munosabati hissiyotlari judayam sirli judayam g'alati judayam bir taraflama qo'rqinchli hisoblanadi ya'ni ular sovuqqon o'ziga insonlarni yaqinlashtirmaydigan doimiy fikr almashinuvda hissiyot almashinuvda o'zini alohida tutadigan gapirmaydigan ko'p gapir gapni yoqtirmaydigan odamlar ko'p joyga kira olmaydigan insonlarni ham bir so'z bilan shizoid shaxs buzilishlari deb ataymiz bular omadga insonlarga o'zini ko'z ko'z qilishga kimlar birlan kimlar bilandir raqobat qilishga o'zini undamaydigan odamlar raqobat ham bularga kerak emas bularga uh, omad ham kerak emas bularga kayfiyat ham kerak emas kayfiyating bormi o'zi desa kulishni ham tabassumni ham tishini oqini ko'rsatishni ham bilmaydigan insonlarni bir so'z bilan aytganda shizoid shaxs buzilishlar deb ataymiz shizoidlik uh, insonlarni xarakterini bir qismi bo'lib u uh, boshqalar bilan munosabatda uh, nosog'lomlik keltirib chiqarmasligi mumkin ya'ni yoqimsizlik keltirib chiqarmasdan o'sha uh, insonni uh, o'ziga xosligi ko'p gapirmasligi yoqimli darajada bo'lishi mumkin ammo shu darajada bo'lishi mumkin bitta gap sug'urib olish qiyin shu darajada bo'lishi mumkinki to'ylarga olib borish qiyin shu darajada de bo'lishi mumkinki bu insonlarni uyiga mehmon kirmaydi eshigi quplanadi farzandlari bilan gaplashish uh, bir ikki uch to'rt besh uh, degan ta, taqlidda gaplashiladi uh, bunday insonlarni atrofingizdan tez topib olishingiz mumkin turmush qurmagan qiz uylanmagan yigit uh, bitta joyda qirq bir yil ishlab o'zini oilasini hayotini kimligini aytib bermagan sirli xodim shunchalik sovuqqonlik bilan insonlarga munosabat qilib do'sti kimligini bildirmaydigan insonlarni ham ko'rishingiz mumkin shunchalik o'zi bilan o'zi gaplashishni shunchalik o'zi bilan o'zi alohida qolishni shunchalik o'zi bilan o'zi bo'lganida boshqa hech kim kerakmasligini kerakmasligi bilan yashaydigan insonlarni shizoid shaxs buzilishlari deb ataymiz shizoid shaxs buzilishlarida depressivlik ya'ni depressiv buzilishlar juda ko'p bo'ladi ya'ni u insonlar o'sha atrofdagilarga bo'lgan fikri o'ziga xos fikri bor atrofidagilardan kutuvlari bor atrofdagilarga takliflari bor lekin o'sha takliflarni o'sha kutuvlarni o'sha tanqidlarni ayta olmasligidan ichida yutishidan aytib berishga malakasi yo'qligidan o'zini olib qochib ichiga yutib olib qochib ichiga yutib o'rtoqlari oilasi hamma joydan uzoqlashgan insonlarni keyinchalik depressiyadagi depressiv buzilishlar bilan bir joydan topa olishingiz mumkin nima qilmoq kerak agar sizni farzandingiz yoshligidan o'n ikki yoshligidan shunaqa ekanligini bilib qolgan bo'lsangiz erta kunda bizning hatto o'smirlarga ham taqdim etishimiz mumkin bo'lgan shaxs terapiya degan kursimizga murojaat qiling yoshi katta insonlar agar o'zingiz haqingizda shunaqa fikrlar paydo bo'lgan bo'lsa e menda shunaqa holat paydo bo'lar bor ekan kelajagim nima ekan deganda sizga tahdid qilishi mumkin bo'lgan depressiyalar haqida haqida o'ylab qolgan bo'lsangiz siz bizga murojaat qiling xarakteraterapiya kursi siz uchun albatta sizning shaxsingizni hayotga ulab beradigan atrofdagilarga uylanishga turmushga chiqishga munosabat o'rnatishga yordam beradigan kurs javob beramiz deb ayta olmaymiz bizga bog'liq joy ekan sizga bog'liq buning uchun murojaat qiling to'qson beshlik bir yuz oltmish olti yigirma olti oltmish ikki raqami to'qsonlik uchta to'qqiz yigirma ikki sakson to'qqiz telefon qilishga oshiqmang bizga telegram instagram youtube hamda facebook ijtimoiy platformalari tarmoqlari orqali yozing biz albatta siz bilan aloqaga chiqamiz bizning kursimizga mana shu xarakteringizni o'zgartirish kursiga albatta a'zo bo'ling siz yaxshi yashashga loyiqsiz sizni yaqiningiz xuddi shunday inson bo'lsa tortib majburlab olib kelishingiz qiyin bilaman ammo harakat qiling siz va yaqinlaringiz yaxshi yashashga loyiq